tashkiloti tarbiyalanuvchilari ham yangi yil arafasida bayram dasturini nishonlashdi. Keling, ana shu bayram dasturidan tayyorlangan lavhani birgalikda ko'rsak. Marhamat. Yangi yilda ayniqsa bolajonlar intiqlik bilan kutadi. Bayramona bezatilgan archa, ajoyib bayram tadbiri, bayram qahramonlari-yu Qorboboning tashrifi unutilmas lahzalarni taqdim etadi. Eng qizig'i bayram sovg'asini olish. Buning uchun jajji o'g'il-qizlar she'r va qo'shiqlarni yod olishgan. Urganch tumanidagi 24-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Ko'rkam va bejirim o'rmon go'zali Yangi yil archasining turfa xil o'yinchoqlari bilan bezatilgani tadbirga o'zgacha bayram shukuhini berdi. Bayram dasturiga Qorbobo, Yolmog'iz kampir va sehrli ertak qahramonlarining tashrif buyurishi jajji shirintonlarga quvonch ulashdi. Ular ijrosidagi sahna ko'rinishlari kichkintoylarning hayratlariga va boy taassurotlariga sabab bo'ldi. Ignabaytlik yo'q garcha zarmajonlar taqib yasanishing o'zgacha. Yangi yil bayramida Qorboboni kutamiz. Ko'p arqalib kelsaga zavqqa to'lib ketamiz. Yurtimizda yangi kuni har bir archamizning yulduzi yana kecha kunduzi. Teklar shodasi tilim bilma